Birdaniga komandani moslashtirish oson emas. Yoki masalan komanda boshida qiziqmaydi. Aynan sizda liderlik xislatingiz ham aynan shu sistemani yaratish, aynan shu sistemaga komandani moslashtirish. Qanday qilib komanda moslashadi? Odatiy qilish kerak. Odatiy qilish kerak. Masalan, bilasizlar, tish yuvishda masalan hamma odat ertalab kechqurun ma'lum bir vaqt bor, masalan, odatga kirgan masalan. Odat uyqu vaqti siz uchun odat bo'ladi masalan. Yo film ko'rasiz odatiy. Vot odat bo'ladi-yu. Har zamon bugun dars qilamiz bo'ldi. Keyingi safar bugun dars qilamiz emas. Odatiy bo'lish kerak. Vot masalan har oyda shu chislosda. Yoki masalan har haftani shu kunida odatiy bo'lish kerak. Odamlar birinchi, ikkinchi darsingizda kimiydi odamlar? Kimasligi ham mumkin. Lekin aynan sizni liderligingiz, aynan qat'iyatligingiz, siz o'sha narsani takroriy qila olasizmi? Takroriy qila olsangiz, o'rgata olasiz. Analiz qilishni biling, nimaga kelmadi odamlar? Nimaga qiziq bo'lmadi? Qiziq bo'lishi uchun nimalar qilishim kerak? Qayerda bilim yetishmayapti? Qayerda fishka yetishmayapti? Odamlarga hozir shou qiziq. Masalan, shou. Misol uchun, ko'pincha dars sistema, xususan dars sistemasida, masalan, dars, katta tadbirlar, masalan, obuchayshi. Odamlar masalan, bir marta dars o'tkazmay, ikkinchi safar qiziq bo'lmadi deb bormasligi mumkin masalan-da. Lekin o'sha ularga nimadir ularni chaqiradigan narsalar qo'shishingiz kerak. Odamlar shouni yaxshi ko'radi deymiz masalan-da. Shou nima? Shou. Ko'rishni yaxshi ko'radi. Nimanidir ko'rishni yaxshi ko'radi. Eshitish ham kerak, albatta. Mana biz ham masalan necha minglab odamni chaqirdik, mana shuncha odam keldi. Chunki aqlan ishlashga hamma ham aslida lekin aqlan ishlagan, aqli ishlash bu ko'proq yutuqqa olib keladi. Demak, siz shunaqa sistemangizni shunaqa yaratishingiz kerak. Shunaqaga darajaga chiqsangiz, odamlar odatiga kirib, qachon yana shunaqa darsingiz bo'ladi? Ko'proq kelamiz, mana shunaqa narsaga erishsangiz, bu znach sistemalarni to'g'ri yo'lda ketadi. Odatiy. Bugun nastroyingiz yo'q qilmaysiz. Ertaga ishingiz chiqib qoldi qilmaysiz. Unaqada ish bo'lmaydi. Sistemani shunaqa yaratishingiz kerak. Bitta odamga bog'liq bo'lish kerak emas. Agar faqat siz tayyorlaydigan bo'lsangiz, znach doim bo'lmasligi mumkin. Aynan duplikatsiyangiz bo'lishi kerak. Duplikatsiya qilish uchun nima qilishimiz kerak? Bilim olishimiz kerak. Oddiyroq harakatlar qilishimiz kerak. Shu bizani paftariyat qilish oson bo'lishi kerak. Shunday harakatlaringiz odamlarga oddiy bo'lishi kerak.